Qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Namanganliklar o'z ijtimoiy tarmog'iga kelib tushgan navbatdagi fuqaro arizasi Namangan viloyati perinatal markazi bilan bog'liq. Gap shundaki, 2021-yil 23-mart kuni Namangan viloyati markaziy tug'ruqxonasiga fuqaro Mamadali va Aziza tug'ruq uchun olib kelingan. Turmush o'rtog'ining aytishiga ko'ra va tug'ruqxona kuzatuv kamerasidagi video yozuvlarga ko'ra ayol sog'lom, ya'ni o'z oyog'i bilan tug'ruqxonaga kelgan. Oradan 2 soat vaqt o'tib esa ayol shifoxonada vafot etgan. Og'ir ahvolda tug'ilgan chaqaloq esa bir kun yashadi xolos. Biz vaziyat haqida aniq tafsilotlarni bilish maqsadida o'z surishtiruvlarimizni boshladik. Marhumat turmush o'rtog'im bilan 23-mart kuni Namangan viloyat tug'ruqxonaga borgan edik. Soat chamasi 9:30-10 O yerdan hamshiralar olib kirib ketib, oradan bir yarim soatlar o'tgandan keyin ustoshlarni olib keling dedi. Shuni orasida menga aytmadiki, operatsiya qilib olish jarayoni bilan tayyorgarlik ko'rishini aytmagan. Ustoshlarni olib kiring degan. Ustoshlarni olib kirdik. Olib kirdim. Ustoshlarni olib kirganimda ustoshni olib kirdim. Kelinchagim bilan, turmush o'rtog'im bilan ko'rishdim. Ko'rishib, holating yaxshimi desam, yaxshi dedi. Shuni orasida menga bir og'iz aytmaganki, operatsiya qilib olamiz deyishmagan. Keyin oradan yana yarim soatlar, bir soatlar o'tgandan keyin soat 11:30-12 chaqiryapti-da. Proba qildik, ikki o'g'li proba qilib ko'rsak, reaksiya berib yubordi. O'zingizni qo'lga oling. Hozircha yaxshi deyishgan. Shunda ham meni ichkariga kirgizmadi. Operatsiya ketayotgan bo'lgan. Operatsiyani operatsiyaxonadan oldiga borib qo'ydi, umuman kirgizmayapti meni. Ikkita doktor to'sib olgan eshikni, umuman kirgizmayapti. Voy, ikkita oldin ikkita tuqqan, ikkita qiz tuqqanda, ikki tug'ilganda men oldida turganman. Meni kirgizinglar desam, siz kirgizadigan holatda emas deyishdi. Shundan keyin ancha oradan vaqtlar o'tdi. Koridorda yurdim. Aka, sabr bersin, sabr qiling, sabr qiling. Xudo xolasa yaxshi, yaxshi deyishgan shunda. O soat 12:30 roddomni glavvrachi chiqib, "Uka, sabr bersin. Xotiningizni saqlab qola olmadik, o'g'lingizni saqlab qoldik" dedi. Shunda meni ichkariga kirgizdi. Ichkariga kirganimda ayovsiz holatda o'lib yotganini ko'rganimda tugadim o'sha yerda. O'g'lingiz chaqaloq o'g'il. Faqat holat og'ir. Sun'iy nafas berishyapti. Burniga qo'yib qo'yib, qo'lda nafas beryapti. Uni bolani ko'rgandan keyin betlari yana tomon bo'ldim. Ona marhuma turmush o'rtog'im o'lib yotibdi bu yoqda. Bu yoqda bola ko'karib ketgan. Men bundan xulosa qildim, keyin shu o'zimni yo'qotdim, yiqildim. Shunda yiqilganimda tepa tomonga qaraganimda, patologiyaga qaraganimda video kuzatuv kamerasini ko'rib qoldim. Meni tinchlantirishdi, tashqariga chiqib, onam o'zimni onam tashqarida edi, onam oldiga chiqib, qana qilib aytishni bilmadim. Shunda turmush o'rtog'imni o'g'illari Xolida ham kelgan ekan, shunda keyin chiqdim, o'zimni qo'liga olib, endi onamga bu gapni aytish men uchun o'lim bilan teng, chunki men oyda o'sha gap aytganimda onamni ham yo'qotardim. O'sha holatda o'zimni qo'lga oldim. Chiqdim tashqariga. Onamga aytdim, "Ona, operatsiya qilib olishibdi. Bola ham, ona ham yaxshi" deb onamni tinchlantirdim. Kichkina kelinni chaqirdim, o'g'illarni, Xolidani chaqirib, "Yuring ichkariga, singil. Sizni o'g'lingiz chaqiryapti. Holatlari yaxshi" deb aldab ichkariga olib kirdim. Koridorda kirib ketyapti. Bu kichkina kelinni biror marta sen degan emasman-da. Ichkariga kirdim, ichkariga kirib, senlab o'zingni qo'lga ol, singlim, o'zingni qo'lga ol. Endi o'zimiz singlimdek kelin bo'lsa ham, mukammal xotin bolalari.
Şuna bu seyem özünü kolu gibi aldım. Dip içkere gidiyorum. Ayağım yakışı mı? Ayağım yakışı mı? Dip bordik. Operasyonun konan aldık. Eşikini terk etip oraya gidiyorum. Ayağını topşırıp koyduk. Saklap kol olmadık. Doktorlar saklap kol olmadı. Neme sebepten? İçkerdeyim doktorlar çöntür verdi bu gibi dedim. O zaman çöntür verdi bu gibi. Ben özüm demez mi dedim. İçkereye girdim. Kişine kirlendi, op girdim. Uyum kurup. Çünkü şimdi özünün olsun ölü ötkeni kurgan adam kanakası gibi özgü özde buladı. Uyum özden gitti. Sinem özgünü kolu gibi oldu. Bana bola saklanıp kaldı. Fakat bola yarım can. Sünni nefes oluyor. Gözünü açmaya yaptı bola. Şimdi ülkem yetip geldi, ülkem çakırdım telefonu kılıp, ülkek deske mesajı bu meydan. Ülkem gemeyti olmadım bu gap telefonda. İkinci madde telefonu kılıp, ülke ayağını topşırıp koydum, tez yetip geldi. Beni ölüp kalışını hoğlamasın, tez yetip geldi. Onam taşkadı da, onam gayet olu gelmiyor bu gap. O günde işteydim, telefon kıldı bence, bakalım. Şimdi bu madde, yenge bu madde tuğla durup dedi, tez yetip geldi, yetip vardım. Yetip var gelmem de, operasyon üstü oldu. Yengemde John Solot etkenini gördüm. İyi, sırası videoları tınçlandırıp doktorla başı hareket kılmaz diye düşündürdüm. Hemen sana batalıyı bile düşündürlendiriz dedi. Şimdi bola nakuvalını sıradım, bola nakuvalı da doğru dedi. Yaksı dedim ki, ben de inkette bırak çıkayım dedim. Ben İlodopa dedi, İlodopa bile ona sekir yaparsak ne oldu desem. Ha, onun ahvalı, cüda ağır ahvalı da kıyken. Korunda kökerişler var, yoldaş köçüsü, bu da hafli, ona ölüm, onun hayatı ölüm güçlü olarak deyip, kill dedim. Hey, yaxşı dedim, bolanı asılıp kosayıp oladım desem, hareket kılamız dedi. Yaxşı dedim ki, bola bulun, ağır bulun da. Ve yana bir narsa, operasyon hakkında sizge haber verişti mi? Haber verişme gen. Marhumla turmuş ortağımge, kol koydur valdik diye yaptı. Şimdi bu narsanı keçekinde içi yaptı. Ben öpürüp gitken hemşirelerini, Vicek Güzbet'in kameradaki körgen hemşirelerimi çakırtırdım. Sebabı ben raddomu kırışken batın olmadım. Vicdanım kıynaldı o şeye kırgen. Çünkü ben şu yerden öz ayağı bulan kırgen ayağımı öyle gün op çıkıp geçişim yenge cüda ağır batken için şey, raddomu içe kır olmadım. Çakırtırdım taşkarıya. Sen gel, ben gel, bugün ben seni op kırgen sen. Ben gel, nime bugün? Ben gel, toşnu hulasa bir. Desem, ake öz oyağları bilen kirge. Ki yine bir tane sana soradım, nege bunda kabul oldu? Çüntürüp bir menge deyip, ben de men soruşka hukuki egemen. Çünkü men turmuş ortağım idi. Ben hemen sana soruşka hukuki egemen. Soradım, singilime sebepten men hatunum ölüp kaldı. Öz oyağı bilen kirge. Desem, ake bu halegi narkoz beradi degan, hozir ismi kelmayapti o'shani, qanaqa yo'nalishni. Doktorlar yo'nalishi bo'yicha aytadi degan. Narkoz beradi degan doktor ikki qo'l beryapti chap qo'ldan. Chunki marhuma turmush o'rtog'im o'z oyoqlari bilan operatsiya stolgacha o'zi boryapti. Nima sababdan bu operatsiyaga rozilik uchun tashqarida turmush o'rtog'i yo ota-onasidan ruxsat olmayapti. O'zizga qo'l qo'ydirib oldik, men roziman degizdir, qo'l qo'ydirib oldik deyapti. Bu narsa mumkin emas-ku. Şu narsalarga men oydinlik kiritish uchun sizlarga murojaat bilan chiqqan. Prova berdik deyapti-da bizga. Menga aytyapti buni. Men tinchlantirish uchun prova bersak, reaksiya berib yubordi deyapti. Ammo ukam kelib, ukamni men uka o'sha operatsiya xonada ko'rganimda video kamerani ko'rib qoldim. Shu kamerani makkam o'sha. Shunda ko'p narsa ko'rinadi, oydinlik kiritiladi. Men ayangni yo'qotdim. Tarifla bera olmayman uni. Hozir holatda. Qanaqa o'lib yotgan tarifla bera olmayman. 23 Mart'tan bir yakın tinçliği yok. İki tane kızım her gün şu hak var. Daha hem de o vereyim. Özünü kuruyor lan be. Kamerada alış hareket kıldım da ki yaşı yapıp kamerada aldım ki. O şengi ne sebep oldu? Ne sebep de tasvirlerimi aldınız? Ben çünkü bir gün aldım, yengemle geç kurun yaplaşken de kayfet, bu da dahşet. Böyle daha halat demeseydi de. İşanmadım. Şimdi ölüp paylaşırken ben işanmadım. Yani kendi de uzun da videonu al, videonu al deyip şu koyu batırmadık ya.
kirib yaxshi gapirib. Keyin kimda ayb bo'lsa shu javobni bersin-da, undan unga dedim, doktorlarga gapirsam bo'ldi, xo'p dedi. Ko'rdim. Sog'lom borgan, davlanani o'lchayapti, operatsiya kirishdan oldin ham o'lchayapti, operatsiya kirgandan keyin ham operatsiya stoliga o'tkazib, davlanani o'lchayapti, zvukovoy kamera bo'lgan, zvukovoy kamerada ovoz chiqqan, davlani 130 ga 80. Demak, operatsiya qilib bolani tug'dirib olishga tayyor deb. Shuning orasida 2 marta qo'l qildi. Keyin 3-sini qildi, 4-sini yo 5-sini qilgan o'rtasida yangamga uje havo yetishmasdan uje paypaslanish, havo yetishmasdan qiynalish boshladi. Keyin nima qilyapti ular? Ikkovda qilib qo'yib turib, xotirjam 10 minutcha telefon o'ynab o'tirdi. Bu yerda yangam qiynalyapti, havo yetmayapti, havo yetmayapti. Bu yerda telefon o'ynab o'tirdi ikkovda odam. Keyin bu nima ikkovda qilgan odam ikkovda o'yna, telefon o'ynab o'tirdi. Sizga doktor savol bersam, men ham shunga hayronman dedi. Shuning orasida 11 dan 4 minut o'tganda operatsiya stoliga chiqdi. 11 dan 20 minut o'tganda klinik o'lim bo'ldi. Yangamda uje tromba emboliya asorati deb aytishyapti hozir, shu kasallikni qo'yib turib. O'tayapti da, endi 11 dan 20 minut, uje 15 minut, 16 minut ichida bitta odamni taqdiri o'lib ketyapti. Ha. Shuning orasida men endi ko'ryapman da, kelganimda doktorlar aytayaptiki, onani qornida yo'ldosh ko'chib, bolani ahvoli og'ir holatda kelgan dedi-da. Onani qoni brezovga ko'kargan deb. Ha, lekin u yerda men ko'rdim, onani qoni yo'ldosh ko'chmagan ham bo'lgan. И берёзи ham bo'lmagan bu. Chunki men buni isbotini ham keltirdim. Ayda uje yurak havo yetishmay qolgandan keyin yurakga massaj bergan bular. Massajni berganda ana o'pgan nima deydi? Qovurg'ani ham uje massaj berganda qovurg'ani ham sindirib olgan. Doktorlar yordam berish beramiz deb qovurg'ani ham sindirgan. И darsi uje urganda mana edi. Qorin katta bo'lganda borib kelganini hisobiga yo'ldosh ko'chgan. Uni men sud med ekspertizani Bahriddin aka bilan o'tirganimda, suhbatda, u bilan videoni ko'rganimizda, undan xulosa olib, oyog'iga ketganimda, doktorlar onani homilasini ham yo'ldoshini ko'chirib qo'ydi deb tashxis qo'ydi keyin. Uje qorinni ko'rsangiz, borib kelishini ko'rsangiz, qo'rqib ketasiz kattaligidan bor. Keyin 2 kundan keyin shu bola ham bo'lmadi. Bolaga ham 99% onani o'lgandan keyin bo'lganda, endi 11 dan 20 11 dan 4 minut o'tganda kiryapti, yotyapti. 11 dan 20 minut o'tganda operatsiyada o'lyapti. Uje onani qonida ona nafas olmay qo'ygandan keyin bu narsa qilmagandan keyin ayda Lolapa degan ginekolog ko'rib 3 marta aytgan. 11:40, 11:37, 11:30 nechalarda ham Ve bolanı alıp koyduk. Ve bolanı alıp koyduk. Üçün mertte etken, kulak sormayken. 12'den 5 minit ötken de, ona 11-20'de öyle yaptı. Bir ara 45 minit daha yani. 45 minitten ki ona da bir ara eski ölüm bu oldu deyip durup. Kiyin. Bolanı kesip, bolanı yürek uğur yaptı, bitti ihtiyat durup o gen. Onda bola onga çok ölü bu gen. Hiç iyi de. Eğer derbeğinden yakıp onlarsa bu gen de bu biz qimil olmasdi, biz yordam berdik dedi da. Bunga men adolik et olayın dedim da. Keldi biz kalaşka oturduk alıp ketdik dedi da menga. Qani kalaşka oturgizgandan birinchi, agar qaytib qachon oturgizgan kalaşkaga. Biz keyin yaptı. Ya da bana görüyorsun. Kelyapti da. Kelyap bana hatırlayacağım. Necha marta bunaqa yo'q, ana operatsion emas. Ay, operatsion haliga fayga o'tdi hozir. To'g'rimi? Haliga doktorlar turadigan yer. Ana kirdi. Ursan kiryapti-da, qarang. Ana. Burada 10 minut o'tganda kiryapti. Thank you.
doğruxonaga kelmaslaridan oldin qandaydir o'sha 1-2 kun oldin sezilganmi-da sog'liklarida qandaydir bir xavotir? Bizga boylangan Davlatobod tumaniga boylangan 5-oy 5-oylik palinkasida istora 2018dan buyog'ini ko'tardim. Qanaqa holat bo'lgan? Baydagi hamma oilaliklar bor, yurak urushlari, 5-oy sentral roddomda 5 kun yotib chiqqanlari, hamma xulosalarni polni ko'tardim. Bizga bog'langan Shohida opa degan vrach bog'langan ekan, 130 ga davlena bilan 130 ga davlena ish nimasi ekan. Haligi homilador ayolga 130 ga davlena bilan 5 kun davolanib chiqinglar deb yotqizgan. Mana shu hamma xulosalar turibdi bu yerda. Yani 5-inchi palinkadagi ginekologiyadagilar biror marta xabar olmadi. Vaholanki SMS yozyapti. Kim sizga dekretni qog'oz yoz berdi deb SMS yozyapti xotinimga. Mumkin emas. Biz yoz berishimiz kerak. Vaholanki bu narsaning tagida boshqa narsa turibdi. Bunga oydinlik kiritdim. Xudo xolasa telefonimni ertaga turmush o'rtog'im telefonini kompaniyadan ko'targizdiraman. Ko'targizdirib necha marta SMS yozgan, necha marta telefon qilib nima degan gaplarni ham ko'targizdirman. U Doya ismini nima ham dedi. Doya ekan. U qiz, u ayol bizga chiqib har kun xabar olish kerak ekan. Vaholanki biror marta xabar olmagan. Telefon qiladi. Katoka, doktor, hamshira katoka. Hatto o'zini osmondagi oy hisoblaydi. Biror marta uyimga chiqmay telefon qiladi. Men kechasi kunduzi xotinim bilan billaman, telefon qiladi, telefonlar ham turibdi. Telefon qiladi. Oya, vaqtingiz bo'lsa chiqib ko'rikdan o'tib keting. Nimaga sababdan u hamshira chiqib tekshirmaydi. Ko'rmaydi, davlinalarni o'lchamaydi. Ammo bizga biriktirilgan oldin bir oylik, undan oldin biriktirilgan sanobardagi hamshiramiz chiqib turar edi. Uyimizga chiqib ko'rib, davlinalarni o'lchab, oxiri bularga ham ishonch hosil qilmasdan davlina oladigan, davlina o'lchaydigan apparat oldim o'zim. Olib o'lchab o'rgatdi. Mashina bo'ladi, chap qo'lga qo'yasiz, o'rgatdi. O'lchayman. 130-80 davlina. Davlina biror marta 130-80 dan tepaga ko'tarilmagan. U normal davlina hisob. Kecha shu hamshiralar bilan, Shohida opa vrachlar bilan gaplashdim. 130 davlina homilador ayolga hech narsa emas ekan. Biz ayolning tug'ruqdan avvalgi tibbiy va umumiy holatini bilish uchun uni tug'ruqqacha ko'rikdan o'tkazgan Davlatobod tumani markaziy oilaviy poliklinikasining shifokorlarini oldiga bordik. Mamadaliyeva Aziza doimiy mana aholimda yashaydigan ayolim bo'lgan, hech qachon kasal bo'lib kelmagan, poliklinikaga kelishardi, farzandlarini kasal bo'lganda farzandlarini olib kelishardi, bolalar kasalligi hisobiga olib kelishardi. Manda dispanser nablyudeniyada turmagan, uch yilda turmagan, hech qanaqa genik ekstragental kasallik bilan og'rimagan. Homiladorlik davrida umumiy amaliyot shifokori bo'lsam, shu nimada poliklinika sharoitida qanaqa holatda ko'rib borilgan bo'lsa, shu holatda men tekshiruvlar, nazoratlar olib borganman, vaqtida analizlarini topshirgan, skriningga tushgan, EKG'lar qildirganmiz, EKG'da ham yuraklarda normal holat bo'lgan. Oxirgi marta EKG qildirganimizda 23 fevral kuni EKG qildirganmiz. EKG'da ham hech qanaqa patologik holatlar kuzatilmagan. Shifoxonaga yo'llanma berganmiz, borib davolanib kelganlar. Shifoxonadan chiqqanlardan keyin ham patronajimiz Yildashi va Sanobar tomonidan birgalikda nazoratlar olib borganmiz, lekin ayol holati yaxshi. Bemalol borib tug'sa bo'lardi. Mamadaliyeva Azizaxon ikkita farzandini o'zi kesarcha kesish amaliyotisiz o'zi borib tuqqan, roddomga borib o'zi tuqqan. Ko'riklar davomida hech qanaqa bir o'sha tug'ishlarda xavf tug'diradigan biror bir belgi sezilmagan. Yo'q, sezilmagan. Undaqa bezovta ham bo'lmagan. Doimiy ishlab yurgan o'qituvchi bo'lib ishlardilar. Hatto xo'jayinlari bilan ham kelganlarda men xo'jayinlardan ham so'radim. Oldin siz mana olib borganingizda o'zingiz skori tez yordam chaqirib olib bordingizmi roddomga desam, yo'q opa, men o'zim mashinamda, shaxsiy mashinamda olib bordim. Soppa-soq bo'lib borganda davlinasini o'lchashdi, 120 ga 80 ekan borganda ham davlinasi.
deb shunadi da turmush o'rtog'i bilan gaplashganimda ham. Xabaringiz bor, o'sha ayol vafot etdilar. Bilaman. Bunday bo'lishi mumkin. Shifokorsiz, nima deb o'ylaysiz? Edagi holat hozir menga qorong'i, lekin men sog'lom holatda jo'natganman. Hech qanaqa bir xavf yo'q edi. Xavf yo'q edi. Bu o'lim darajasiga olib keladigan xavf yo'q edi. Demak biz Namangan shahri Davlatobod tumani ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasidamiz. Vafot etgan ayol tug'ruq oldidan aynan mana shu poliklinikada ro'yxatda turgan va ko'rikdan o'tib turgan. Bu yerga keldik va ayolga mas'ul bo'lgan uchastka shifokoridan intervyu oldik. Lekin ayolga mas'ul bo'lgan ginekolog shifokordan esa intervyu ola olmadik, chunki ular buni rad qildilar. Bizga ariza yozgan murojaatchining aytishiga ko'ra, u aynan mana shu ginekolog shifokor nazoratida bo'lgan, lekin shifokor ayol aytishiga qaraganda u uni bir marta ko'rgan xolos. Bu vaziyat nega bunday bizga qorong'u? Har holda intervyu ola olmaganimizni sizga ma'lum qilmoqchimiz. Biz o'z surishtiruvlarimizda davom etamiz. Perinatal markazda olima ayollarimiz ko'pgina. O'zimda qani markaz direktori ham, yonidagilar ham ko'plari olima ayollar. Demak, sog'liqni saqlash boshqarmasi ishonadi ularga 100% xarajatlari, bilimlariga. Lekin xato bo'lgan bo'lmaganiga prokuratura birgalikda biz baho beramiz. Chunki bitta ayol dunyodan o'tdi. O'sha prokuratura surishtiruvini baribir sog'liqni saqlash boshqarmasi kutmasdan oldin ham o'zingizlar baribir o'zaro savol-javoblar bo'lganda nima sabab bo'libdi mana shu o'limga? Men tumanda edim, borganda shunaqa og'ir olimdan o'tyapti edim. Borgunimcha olimdan o'tgan ekan ko'rdimki farzandı juda ham og'ir tug'ilgan. Farzandı juda og'ir tug'ilgan. Unga alohida qilib turib qaradik, baribir farzandi ham bo'lmadi. Olamga dunyoga kelgan. Operatsiyaga olinishida hamma joyda rozilik olinadi. Va operatsiya jarayoni bilan mana shunda holatlar bo'lib qolishi mumkinligi to'g'risida ogohlantiriladi. Prokuratura va qalar bilan birgalikda qilib turib ko'rib chiqamiz haqqoniy bahoni. Biz beramiz. Va sizlar bilan keyin yana uchrashamiz degan umiddaman. Xo'sh, bu holat vaziyatga bo'lgan noto'g'ri yondashuvmi yoki shifokorlarda ayb yo'qmi? Biz tug'ruqxona sari yo'l oldik, ammo ular kutilganidek izoh berishni istashmadi. Qayerga jo'natdi? Ya ahmoq qilasizlarmi? Shuni o'zlar kirib chiqsinlar. Men o'zim chiqib kelaman. Namanganliklar o'z viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi matbuot kotibi bilan bog'landi. Shifokorlardan izoh olish biz uchun juda muhim jarayon ekanini tushuntirdik. Matbuot kotibi o'zi shifokorlarga aloqaga chiqdi hamki, buning foydasi bo'lmadi. Biz ruxsat so'rab kirdik, bemor bo'yicha kelmaganmiz, biz boshqa masalada kelganmiz. Sizlar bo'ldi, ketamiz. Turibmiz, kutyapmiz. Bo'ldi, xo'p. Biz Namangan viloyat perinatal markazi, ya'ni viloyatning markaziy tug'ruqxonasi oldida turibmiz. Biz surishtiruvimiz davomida ushbu tug'ruqxonaga keldik. Viloyat markaziy tug'ruqxonasining bosh shifokorining o'rinbosari bizga chiqib uchrashdilar va xat asosida ularga murojaat qilishimizni so'radilar. Keyin bosh shifokor oldiga kirib ketdilar va chiqqach hech kimga hech qanday izoh berilmasligini bizga ma'lum qildilar. Hozir bu yerda vaziyatga ko'ra ona va bola vafot etgan. Ushbu vaziyat esa izoh talab qiladi albatta, lekin ular oddiygina mana shu izohdan ham bosh tortishdi. Yaqindagina bo'lib o'tgan muloqotda prezident Shavkat Mirziyoyev jurnalistlarni mamlakatdagi vaziyatlarni ommaga obyektiv ko'rsatishga, o'tkir savollarni so'rashdan qo'rqmaslikka va ko'zga tashlanayotgan muammolar bo'yicha mas'ullarni tanqid qilishdan cho'chimaslikka chaqirdi. Tanqid qilinglar, nimaga sen shuni qilmayapsan, nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar, butun el bilsin. Bilasizlarmi, u 3-ta 4-ta qarordan ham ko'proq ta'sir qiladi, sizlarning kuchlaring katta. Nihoyat izoh ola olmagach, Respublika Sog'liqni saqlash vazirligi bilan bog'landik va bog'lanibgina tug'ruqxona mas'ul shifokorlardan izoh olishga erishdik. Ha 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 ha
Nima bo'lgandi? Vaziyat haqida umumiy gapirib bering. Kasal og'ir ahvolda keldi. Shib ketgan, hamma yo'q, davlinasi baland bo'lgan. Shunda biz premedikatsiya qildik. Premedikatsiya qilishimizda atropin demidrol degan ukoli bor. Hamma kasal dunyo bo'yicha qilinadi. O'shandan keyin mana xususiy reflekslar boshqalar o'zi padavlatsa qiladi, bosiladi. Ko'ngillanishi yuz bermasligi kerak edi. Lekin biz premedikatsiya qilganimizdan keyin 4-5 daqiqadan kasal ahvoli birdaniga og'irlashdi. Pitirlashib boshladi. Grudna jaba deydi, ko'kraklari qisishib boshladi, ko'ngli aynidi, qusdi. Davlinasini o'lchasak, tezda davlinasi tushib ketgan. O'zi ko'karib ketgan. Intubatsiya lokka deydi. Biz sun'iy nafas oldirish nimasiga kislorod bilan to'yintirib turib, darrab kislorodga oldik, apparatni xonaga oldik. Keyin yana o'lchasak davlinasi tusha boshladi. Davlinasi ko'taradigan dori-darmonlarni kuchli dori-darmonlarni qilish boshladik. Shundan keyin haligi bolasini ham o'lvarish kerak deb turib, ginekologlar Toshkentlardan telefon bilan gaplashib turib, bolasini operatsiya qilib olishdi. Lekin kasal bir ko'tarilib davlinasi bir tushdi. Hamma narsani reanimatsion choralarni ko'rishimizga qaramasdan oxiri 13:15 da yurak to'xtadi okonchatelno. Sizning vazifangiz aynan shu jarayonda nimalardan iborat bo'lgan? Shu intubatsiya qilish, kasallik davlinasini ko'tarish, o'ziga keltirish, mana shu reanimatsion chora tadbirlarini qilishdan iborat. Biz tezda yordam kutdik, yordamga kelishdi o'zimizning xodimlar, hamma ginekologlar, anestezologlar hammamiz ko'pchilik bo'lib harakat qilishni boshladik. Lekin kasallik o'zgarish bo'lmadi. 70-60-70 gacha davlinasi ko'tarildi, keyin tushib ketaverdi, tushib ketaverdi, tushib ketaverdi. 13-15 gacha biz uni haliga tortib bordik. Operatsiya o'zi rejada bo'lganmi? Yoki birdaniga qaror qabul qilindimi? Yo'q, u preeklampsiya og'ir darajasi deydi. Bundan tashqari pristup berishimki bosh miyaga suv to'planib, bundan tashqari yengil ko'ylagi qon ko'chish, yo'ldoshning ko'chish xavfi borligi uchun tezda bolasini olish uchun uni operatsiya qilish lozim edi. Xabaringiz bormi? Ana o'sha 4 ta ukol yuborilgan bemorga qanday ukollar edi o'shalar? U hozir men aytganim atropin dimetrol, ya'ni atropin mana bu hali gartamdagi, xalqimdagi qusvarish reflekslarini bosadigan dimetrol antigistamin, ya'ni o'sha toshma toshish boshqa gistaminga qarshi qilinadigan dorilar. Bemorni yaqin aytishi bo'yicha operatsiyaga kech urinildi, bolani hatto saqlab qolishga bo'lgan operatsiyaga kech urinildi deyapti. Siz qanday izohlaysiz? Yo'q, uni vaqtida qilindi. U masalan davlinasi bilan kurash olib boryapti, boshqa qilyapti. U yerda bizning ishimiz ko'payib ketgandan ginekologlar va ozgina to'xtab turishda sal normalizatsiya bo'lguncha, gemodinamika stabilni bo'lib, kasal o'ziga sal stabilizatsiya deydi, ya'ni turg'unlashguncha ular kutdi xolos. Turg'unlashgandan keyin operatsiyaga kirishdi. Hech qanaqa bo'ydi. Andaqa bo'lgan. U kasallar ahvoli bilan biz kurashyapti. Anestezologlar, reanimatologlar. Ginekologlar uyga sig'maydi ham, boshqa ham qilolmadi. Shu bilan olindi. Ushbu vaziyatda mutaxassis sifatida siz, masalan, bizdan ham qaysidir xatolik o'tdi yoki bizni umuman aybimiz yo'q. Qaysi gapni aytasiz? Bizda hech qanaqa aybimiz yo'q. O'z vaqtida qildi yordam. Lekin bu diagnoz bilan hech qayerda chiqaza olmaydi. Rentgeni ko'rilmaydi, isleydimini qilib bo'lmaydi. Mana patolog anatomistga skritte bo'lgan, skritte xulosalarini kutyapmiz. Hozircha bir narsa deyishimiz qiyin. Ona jon bergandan keyin bolani qanday qancha vaqtda oldi? Yarim soat ichida o'lishdi. Proba qilingan, keyin yuborilgan. Keyin yuborilgan. Ha, probada u otkaz berdi deyildi yo'q. Yo'q, proba o reaksiya malignansi reaksiya bor. Inni zamedlenni reaksiya bor. Malignansi nemedlenni reaksiya sraz bo'ladi. Probani o'ziga bo'ladi. Mana Samarqanddan Buxoroda bir kishi probani o'zidan olib qopti. U ham sotga bergan boshqa qilgan. A biz probadan keyin 4 minut 5 minut vaqt o'tdi. A shunda birdaniga shu holat ro'y berdi. Tromboemboliya o'pka venalari tromboemboliyasi deb biz taxmin qildik. Ana shu bezovta bo'lganida sizlar quloq soldinglarmi? Quloq soldik. Men kamerani ham ko'rib chiqdim-da. Ha, quloq soldik. Qandaydir qaralmaganga o'xshaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Atrofida turibsizlar. Haqiqatda bor vaziyat. Odam ko'pida vaziyat bor, lekin qandaydir chora ko'rildimi? Ana shu bemorni bezovta bo'lgan. Bezovta bo'lganda sirasi biz o'sha kerakli muolajalarni davom ettirdik. Hamma vrachlarni chaqirildi yordamga. Shunda ham ayol ko'zi yorishi uchun belgilangan ginekolog shifokor va operatsiya uchun mas'ul bo'lgan shifokor bilan bog'lana olmadik. Ular betobligi sababli intervyu bera olmasliklarini ma'lum qilishdi. Endi shu bo'rini ko'rsatib turing, joy senga, endi keling. Shuncha gapirish bo'lmasin. Rahmat. Nima qildi?
Biroqqa yaqin vaqt bo'libdi bu voqeaga. Siz bundan keyin biror shifokor bilanmi yoki biror mutaxassis bilan gaplashib ko'rdingizmi? Shunday bo'lishi mumkinmi? Gaplashdim. Nima deyshyapti? Bu yerda narkoz beradigan vrach bilan hamshirasi noto'g'ri ikkol qilingan, deyapti. İki oldu. Her qanday insonga iki ol berayotganda, men daskanalni o'rganib chiqdim çünkü o'zim ham iki ol olganman. Hammamiz ham iki ol olganmiz. Bir ikki marta olmagan iki olingizni qo'lingizdan mana yerdan prova berib ko'radi. Qo'llarini ko'rganimda hech qanday prova iki ol berilmagan. Video kuzatuv kamerada ko'ryapman. İki oldu beryapti, osma iki oldu ulayapti. Sekin berish kerak iki oldu. Har qanday iki oldu. Sekin berish kerak. Vazillatib haydayapti. To'xtatmasa tas-tas haydayapti. E vrachi turmush o'rtog'imni bosh tomonda telefon o'ynab o'tiribdi. Ha, messej tirasi uni bosh tomonga turib, u ham telefon o'ynab o'tiribdi. Ikkolni qilib qo'yib telefon o'ynab o'tiribdi. Tez bergan ikkollarni. Tez reaksiyaga kirishib ketgan. Bir-birini to'xtatmasdan qilgani uchun birinchi doim birinchi ikkol tanaga tarqab qonga qo'shilib umaginca ikkinchi goldi beryapti. Hamma narsani noto'g'ri qilgan ikki oldi. İki oldi. İki oldi. 5-chi ikki oldan keyin ko'nglim aynayapti desa, shu oyoq qo'lini baylab tashlagani menga alam qilyapti. Noroziligingizni yana qayerlarga ma'lum qildingiz hozirgacha? Namangan shahar prokuraturasiga ariza bilan chiqdim. Namangan shahar prokuraturasidagilar sud ekspertizasi xulosa chiqmaguncha sizga hech nima bilishni deya olmaymiz dedi. Sud ekspertizasiga borib qanday xulosa qo'yyapsizlar? Bilaysiz, bilsak bo'ladimi? Chunki bizga o'sha bir ko'p yo'shindan beringlar xulosadan desam. 7 kishilik komission deb tuzilgan, bu 1 oy davom etadi. Chida olmaganimdan sizlarga chiqishga majburman. Bo'ldim. Chunki kichkina qizim, katta qizim salisi bor. Kichina qizim har kuni kechqurun ayam to bering. Ayam to bering. Sog'indim ayam. Katta qizim ham ezilyapti. Ichidan ezilyapti. Ota-onamni oldida yig'lashga, ezilishga yoshlari katta. Ha deb ezilgan ota-onamni ham qiynab qo'yaman, ezila olmayapti. Ko'chaga chiqib sen özümü tecnatırıp gelemen üye kesem. Her gün üye yüzüne o katkı beledigen, üstü başı yüzü beledigen, cahil su beledigen adamımız yok olsa. Alam bulan. Üye giremen. Onam diyor, onam yakarayım ben. Onam ezildi oturgen bu adam. Dedem hali geçemedi mezzesi yok. Devliğine 170'de ötüp gitti. Nafas yo'llari yana qisilib boshladi. Kechasi uxlamaydi. Dadam yonida yotaman. Uxlamaydi kechasi. Voy qizim deb yig'lab chiqadi. Sababi men ikkita sinim bo'ladigan bo'lsa, sinimdan ham a'lo ko'rardi. Yana kimdir deb yosuvni qurishni xohlamayman. Shifokorlar ayniqsa sentral roddomdagilar faqat qo'lingizga qarayotgan. Qo'lingizga qarayotgan. Bitta ikkolni narxi misol 10 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, 15 ming so'm olmasa bo'lmas ekan. Ana shu 2 soat davomida sizdan pul talab qilishdimi? Shu qisqa muddat ichida. Qaysidir kimdir telefon qildi, telefon qilib, ikkol qilmoqchimiz. Sizga yozib bersak, olib kelasizmi? İsmi esimga tushdi hozir. Matluba degan. Ikkol dorilarni olib kelib berasizmi? Yo o'zimizda bor, chiqqandan keyin berasizmi? E qancha ketadi, ayting. Men olib kelib berib qo'yaman. Menga ro'yxatini bersangiz, olib kelib beraman aptekadan desam. Yo'q, o'zimizda bor. 1 million ketadi. 1 million bersangiz bo'ladi dedi. Degan telefonda.
Bunu hazır mıydı? Arıza da sizlere görüntmeyken ben, onu yazmayken ben. Bir milyon getirdi deyken, bir isimde var. Yani sadece özümge gelip, kayıtları yani isleyen ben. Şifakörlerimiz, kanun oldu cevap versin, haklıyım. Kanun oldu da cevap verip, Natoğlu iki ülke geldi. Natoğlu kuzut geldiler. Kuan ne oldu cevap versin olayım. Çünkü bundan ki yine ben yok atadı genden sami yok atı buldum. Yani tekrar olayım. Yok atadı genden sami yok attım. Ömrüm ahire geçemez. Azap beni izi bütüldü. Bundan ki yine meşe şifakörler başka adamlarını, başka ayollarını. Ve kalan ki insan. Mesleğe yol koymasliğe, çünkü kon aldımışlar cevap versen, koyunum sal taskin topa. Biz vakolatimiz doirasidagi jurnalistik surishtiruvlarni olib bordik. Baho berishni esa Sog'liqni saqlash vazirligining tegishli vakillariga qoldirdik. Ushbu video haqidagi o'z fikr-mulohazalaringizni video ostidagi izohlarda yozib qoldiring.